Dengeseler, bir bor ekan, bir yok ekan, bir padişa ötken ekan. Bir günü padişaga, kışlağının çekke cahide, üçte dengese, açlıktan ölay deb yatışsa ham, mehnat kılışını sıra ham, istemez ekanlar, degen xabarını yetkazışıbdı. Padişa adamlarıga, o'sha uch dengesini olib kelishni buyuribdi. Eng dengesasi qaysi biri ekanligini bilmoqchi bo'libdi. Uchala dengesini olib kelibdilar. Podsho ularga alohida xona va xizmatkorlar beribdi. Dengesalar kun bo'yi yotarmishlar. Iloji bo'lsa qimirlamasmishlar ham. Ovqat keltirishsa zo'rg'a, irinib, ko'z yosh qilib o'rinlardan turar ekanlar. Podsho ularning yoniga tez-tez kirib turar ekanu, lekin qaysi biri o'ta dangasaligini ajrata olmas ekan. O'ylay-o'ylay oxiri ular turgan xonaga o't qo'yishni buyuribdi. Podsho ularni yong'in vahimasida tipirchilab qolishsa kerak deb o'ylabdi. Uyni o't ola boshlabdi. Shunda dangasalardan biri: "Ishlar chatoq. Uy yonyapti. Kelinglar, bu yerdan qochib chiqamiz," debdi. "Yugurishning o'zi bo'ladimi?" debdi ikkinchi dangasa. "Tavba. Qanday qilib gapiryapsizlar a?" debdi uchinchisi. Shunday qilib podsho ularning eng dangasasi qaysi biri ekanligini bilib olibdi. Uy esa yonaveribdi. Dangasalarning uchovi ham yonib ketibdi. Mana bolajonlar, dangasalikning oxiri faqat külfat keltiradi. Ertakni yaxshi tinglagan bo'lsangiz, savolimizga javob bering. Dangasalar qanday qilib yonib ketishibdi?